Dadası, rosa yaxshi yigit ekan-a. Singlingizni shunga bersiz bo'lar ekan. Bermayman unga singlimni. Nega? Axir bilasiz, qiz bolani vaqti bo'ladi. Bir sovchilar kelib-kelib oxirida yo'q bo'lib qoladi. Qiz bolani vaqtida uzatish kerak. Baraka topkur, menga yoqmadi. Muomlasi, gap-so'zi. Bir ikki yerdan surishtirib ko'rdim. Yaxshi bola emas ekan. Xullas qilib singlimni bermayman. Odamlar gapiraveradi. Berish kerak. To'xta. Kel. O'zing singling nafsani ham bu yetib qoldi. А бу югити яхши деяпсан. Шу болага сени синингни берсакчи? Ха, ўйланиб қолдинг. Сизни тушундим, дадаси. Meni kechiring dadasi. O'zimga ravo ko'rmaganimni sizga ravo ko'ribman. Shu bolaga seni singlingni bersak-chi? O'zimga ravo ko'rmaganimni sizga ravo ko'ribman.